Qizlarni hamda ayajonlaringni, onajonlaringni hamma yaxshi ko'rishlaringni shukur. Holi yomonman demang, ado bo'laman. Doskaga yozib qo'yganman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang. Aytganlaringda o'zlaring onalaring qanday tasvirlaysizlar? Qanday tasavvur keladi hayollaringga? Ana shuni aytib ko'ring. Tushunarli? Qani, boshlaymiz. Onam mehribon. Onam yaxshi. Onam chiroyli. Onam gul, oyim go'zal. Oyim dunyodagi eng chiroyli ayol. Ayam jannatim. Ayam jannatim ona. Oyim mehribon. Ko'zlarimning Onam jannatim. siz Oyim qalbimning go'zal. nurisiz. Onam dunyodagi eng go'zal ayol. Oyim pazanda. Mashhurisiz. Ha? Ona aziz. Bor hayot boshqacha. Oyimni katta bo'lsam hajga olib boraman. Yashash boshqacha. Oyim aziz. Siz duolar Onam ahvol. qilsangiz, omad kular boshqacha. Dunyodagi eng yaxshi ona. Onamni qo'l ishidan Kasalman demang, onamni jonimdan ham yaxshi ko'raman. Oyim pazanda. Oyimni katta bo'lsam yomonman demang, hajga olib boraman. bo'laman. Onam go'zal. Onam dunyodagi eng toza ayol.